Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar, hurmatli faollar. Sizlarga bir muhim ma'lumotni yetkazmoqchi edim. So'nggi vaqtlarda meni nomimdan ijtimoiy tarmoqlarda ochilayotgan, yuritilayotgan turli kanallar, guruhlar, sahifalar, shuningdek o'zimni shaxsiy foydalanuvimda bo'lgan turli o'sha o'zimga tegishli akkauntlarga bo'layotgan turli o'sha xurujlarni, harakatlarni hisobga olib sizlarga bir qator rasman o'zimga tegishli sahifalar haqida eslatib o'tmoqchi edim. Mana hozir ekraningizda ko'rib turgan ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar shaxsan menga tegishli bo'lib, bu men tomonimdan yuritiladi va o'zim tomonimdan o'sha ma'lumotlar, materiallar qo'yib boriladi. Boshqa meni ism-sharifim bilan bog'liq har qanday ijtimoiy tarmoqdagi guruhlar, kanallar va akkauntlar bu menga tegishli emas va buni meni nom menga tegishli rasmiy sahifa sifatida yoki akkaunt sifatida qabul qilmasligingizni so'rab qolgan bo'lardim. Shu bilan birga hurmatli faollar, joylardagi mas'ullar tomonidan bo'layotgan shu murojaatlar inobatga olib, o'zimga tegishli va doimiy ravishda meni ish faoliyatim yuritish bilan shug'ullanadigan biror yordamchi yoki xodim menda yo'q ekanligini va kimda kim agar meni nomimdan foydalanib mas'ullarga murojaat qilayotgan bo'lsa yoki fuqarolardan hujjat yoxud qandaydir mablag' talab qilayotgan bo'lsa bilingki bu shaxslarga meni aloqam yo'q. Shu bilan birga eslatmoqchiman, agarki men tomonimdan qandaydir murojaat bo'ladigan bo'lsa men shaxsan o'zim muloqotga chiqaman va bog'lanaman har qanday masala bo'lishidan qat'iy nazar. Shu bilan birga murojaatlarimni rasman xat shaklida yuborishim mumkin. Boshqa har qanday holatda meni shaxsim bilan bog'liq masalalarda alohida shaxsiy murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, buni meni nomimdan qabul qilmasliklaringizni so'rab qolgan bo'lardi. Bu murojaat kelgusida kelib chiqishi mumkin bo'lgan turli tushunmovchiliklarni oldini oladi deb hisoblayman. E'tiboringiz uchun rahmat.